Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ulug'bek Pardayev va bugungi videorolikimizda ko'rishingiz mumkinki, biz yangi nisha Roblox Anomalia Hospital, ya'ni Anomalia so'zining ma'nosi o'sha g'ayritabiiy hodisa degani, hospital esa shifoxona degani. Shifoxonadagi g'ayritabiiy hodisalar ro'y beradigan o'yin chiqqan yaqinda Robloxda va shu o'yin juda ham trend bo'lyapti. Mana ko'rishingiz mumkin, yangilanish kelgan ekan va yangilashda ham ancha ko'rishlar prosmotr olmoqda va o'zi do'stlar, uni oldin meni Telegram kanalim bor va ushbu Telegram kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yishingizni so'ragan bo'lardim. Bu Telegram kanalim mana shu YouTube kanalining bio qismida turibdi. Shunda o'tib obuna bo'lib qo'ysalar juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Nima kontent? Men asosan bu kanalni tanlashimni, ya'ni mana bu Krano degan kanalni tanladim. Nimaga? Boshqa kanallar bor, juda qiyin, montaji og'ir, sizlarga osonroq, montaji oson bo'lgan narsa, faqat lekin sizlardan talab qilinadigan narsa o'yinni ko'proq o'ynashinglar kerak bo'ladi. Ya'ni o'yinning ichidagi etaplarni, levellarni oshirganlaring sari yangi levellar oshiriladi va bunda sizlar bemalol ko'rib o'rganib olishinglar mumkin bo'ladi va ekran zaps orqali kerakli qismlarni olishinglar kerak bo'ladi. Men sizlarga hozir ko'rsataman. Xo'sh do'stlar, mana misol uchun kelinglar, men biron bir video so'zlayman. Animal Hospital Anomalies Event Jumpscared Roblox, ya'ni qo'rqitib yuboradigan darajadagi ekran kamerasiga tushib qoladi. Ya'ni o'yinda men sizlarga tushuntiradigan bo'lsam, o'yin shunaqaki, sizlar o'sha katta shifoxonada ishlaysizlar va shu shifoxonada kelgan har xil bemorlarni davolashlar kerak bo'ladi va bemorlar orasida g'ayritabiiy hodisalar ham ro'y berib turadi. Misol uchun mana bu personajga e'tibor bersanglar, 3 ta ko'zli bo'lib qo'ygan va shuni ekran zaps qilib olaman. Buni esa bu ujus variant bo'lib qo'ygan. Agar sizlar ujus variant ko'rsanglar, sizda shutter degan narsa bor, qizil bilan yopib qo'yasizlar. Endi qaranglar, menda ham xuddi shunaqa hodisa bo'lgan. Mana Robloxga kiradigan bo'lsam, ko'rishingiz mumkin mana. Ujusoviy varianti. Men shu vaqtda OBS yoki umuman ekran zapsni yoqib, zaps olaman. Bu birinchi bo'layotgan hodisa. Sizlar aytishingiz mumkin, xo'p, bunaqa hodisalar bo'lishi uchun qaysi vaqtni kutishimiz kerak? Ekran zapsni yoqib qo'yasizlar, umumiy qilib 1 soat o'ynaysizlar va o'yin mobaynida kuzatgan shunaqa qo'rqinchli voqealaringni ekran zaps qilib olasizlar va ularni montaj qilib chiqasizlar. Misol uchun mana ko'rishingiz mumkin, mana bu personaj va bu personaj bizda zombi ko'rinyapti. Biz shutter bosib eshik yopamiz va shutterni bosamiz. Xuddi shunaqa. Mana. Chunki u ujus edi, sababi o'sha borgandan keyin zombiga aylanardi va bizga problema tug'dirar edi. Mana ketdi. Va boshqasi kelyapti. Xuddi mana shunaqa holatda siz video olasiz o'yin mobaynida va uni kerakli bo'lgan ekran zapslar orqali o'yinda o'sha kerakli joylarni kesib olasiz. Aynan anomaliyada hodisalar bo'lgan variantlarni. Xo'p, anomaliyalar juda ko'p bo'ladi do'stlar. Birinchidan, misol uchun mana o'yinda ozgina bo'lsa ham tushuntirib ketaman. Misol uchun mana personaj keladi sizlarga. Bu endi yaxshi personaj. Biz endi bosib uni hujjatiga, dokumentiga imzo chekamiz va rasmni olamiz. Rasmni ozroq kutib turamiz. Yuzi ko'ringandan keyin buni bosamiz va printerdan chiqarib olamiz. Barcha ma'lumotlarni va rasmini olganimizdan so'ng esa bunga nom beriladi. Ni bosamiz va mana room 2 deyaptimi? Demak, maytdan boradigan bo'lsak, xo'p, mana bu joyga borib joylashadi. Joylashgandan so'ng esa ozgina kutib turamiz. Mana ko'rdingizmi, yana bitta anomaliya bo'ldi. Buni ekran zaps qilib olasizlar. Mana o'yin mobaynida o'zi kuzatib boraversanglar, mana shunaqa holatlar bo'lib turadi. Xuddi mana shunaqa ekran zaps qilib o'yinda aynan kerakli joylarni montajda katta Filmora deysizmi, farqi yo'q. O'sha montaj jarayonida kesib olasiz. Mana endi bosib bundan DNK namunalarini olamiz va bu yerda analiz qilamiz. Xo'p, bu analiz bo'lgunicha biz keyin bemorlarni o'tkazib turamiz. Mana keldi. Kuzatamiz. Bu shoxi bor ekan, qulog'i ekan, oddiy. Bu demak oddiy personaj. Rasmiga e'tibor berasizlar, ba'zilar rasmi o'sha ujusoviy variantda ko'rinadi. Bu esa normal bo'ladi. Bunga ma'lumotlarni chiqaramiz va ma'lumotlarni bunda taqdim etamiz. Xo'sh, bu 4-xonaga borib joylashadi. Biz 2-xonani tekshiramiz. Keyin mana pastdan ham ujus paydo bo'ladi, mana bu yotoqli tagilarida. Har xil zombilar bo'ladi. Xo'p, tekshiramiz va biz endi bosib tekshirganimizdan so'ng mana bu yerda qanaqa dori berish kerakligini ko'rsatadi mana. Ko'rdinglarmi? 2 ta. Boramiz. Xo'sh, shundan va maple sirup berishimiz kerak ekan. Mana shunaqa beramiz. Bu bemor davolanib ketadi. Eshikni yopib qo'yamiz. Xo'sh, 4-xona edi mana. Qizil yonib turar ekan. Shuga boramiz, tekshiramiz. Xuddi shunaqa tariqada o'yin davom ettirasiz va o'yin mobaynida, o'yin davomida bo'layotgan har xil mana hodisalar. Kamera qanaqadir yonib o'tyapti. Xo'sh. Endi bosamiz.
qanaqadir anomaliy hodisalar ham bo'lishi mumkin. Hozir kamerani ham tekshirsak bo'ladi adashmasam. Xo'sh. Va do'stlar, kamerada hech qanaqa muammo yo'q, egit bo'lib chiqib ketamiz va chap tomonda ko'rayotgan bo'lsangiz, stress. Bu narsa bizning miyamiz charchatganligini aniqlashadi. O'yin mobaynida miyamiz charchaydi. Bu energiya. Energiyani ko'tarish eng zo'r yo'li bu kofe. Ni bosib turamiz. Kofeni olamiz va ichamiz. 5+ beryapti bizga. Va buni ham xuddi shunaqa tekshirishda davom etamiz va u o'yin mobaynida bo'layotgan har xil anomaliy hodisalarni ekran zapis qilib olib, ularni internetga yuklaymiz. Previews qanaqa tayyorlanadi degan bo'lsanglar. Boya hozirgina zapis qo'ygan joyimdan o'sha qo'rqinchli personajlarni rasmlarini to'xtatib, ularni rasmini ovozga bo'ladi. Qanday deysizmi? Misol uchun mana shu video deb olsak, biz mana shuni ekran zapisini, o'sha Robloxda zapis qo'yganmiz va zapisni qaysi nuqtasi o'sha ujus ko'ringan joyni mana bu 3 ta chiziqchaga bosamiz va export still frames ga bosib, exportga bosgan bo'ladi. Bossak, bizga mana bunaqa screenshot qilib rasmini chiqarib beradi va shundan biz foydalansak bo'ladi.